Joriy yilning 21-mart kuni Air Samarkand kompaniyasi Istanbul shahriga birinchi avia parvozini amalga oshirdi. Shu munosabat bilan ushbu kompaniya tomonidan ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun Istanbul shahriga press-tur tashkil etildi. Press-tur doirasida ishtirokchilar uchun Istanbul shahri, uning tarixiy obidalari va yaxtada Bosfor bo'g'ozi bo'ylab sayohat tashkil etildi. Ta'kidlash kerakki, Marmar dengizi va Qora dengizni tutashtiruvchi ushbu Bosfor bo'g'ozi İstanbul'a kelgan sayyohlarni o'ziga rom etadi. Chunki aynan har bir sayyoh bu yerdagi yaxtalarda sayr etib, tarixiy va zamonaviy Istanbul shahrini tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Biz ham fursatdan foydalanib, sayr jarayonida turkolog olim Eldor Asanov bilan Istanbul tarixi va uning bugungi sayyohlik salohiyati haqida suhbatlashdik. Ushbu sayohat jarayonida olingan suhbatni sizlarga taqdim etishni lozim ko'rdik. Mana bugun O'zbekistonlik bir guruh jurnalistlar uchun press-tur tashkil qilindi. Siz turkolog olim sifatida Turkiya haqida ko'proq ma'lumotlar berasiz. Keling, hozirgi shu manzaralar haqida to'xtalib o'tsangiz. Bu Istanbul Turkiyaning eng katta shahri, bundan tashqari dunyoning ham eng yirik shaharlaridan biri. Aholisi, men o'qigan oxirgi ma'lumotlar bo'yicha 16 ming million deylarida. Rasmiy ma'lumotdan tashqari umuman kelib ketishlar, migrantlar hisobidan 20 milloncha aholisi bor deydi. Shu nuqtai nazardan qarasangiz, juda katta ma'muriy birlik Istanbul. Uni tarixi ham juda qadimgi, bilamiz. Tarixiy nomi Konstantinopol, ya'ni Rim imperiyasining poytaxti bo'lgan. Kechki Rim imperiyasining poytaxti sifatida bir Vizantiy degan qishloqchaning o'rnida qurilgan. Va tarix taqozosi bilan Rim imperiyasi ikkiga bo'linib ketgandi. Sharqiy Rim imperiyasi, ya'ni Vizantiyani poytaxtiga aylangan. Bundan keyin esa uzoq davr davomida Yevropani madaniy markazi, ilmiy markazi hisoblangan. Chunki Vizantiya bilasiz, katta imperiya, ulkan ilmiy salohiyatga, madaniy salohiyatga ega bo'lgan. Hamma yangiliklar aynan Konstantinopoldan Yevropaga borgan. Bu joylashuvdan ham bilamiz, ya'ni Istanbul ikkiga bo'linadi, bir qismi Osiyo, bir qismi Yevropa. Mana shunaqa qilib Osiyo bilan Yevropani bog'laydigan bir shahar bo'lgan. Bu yoqda nafaqat ilm, fan, madaniyat, balki xristianlikni ham, pravoslav dinini asosiy markazi hisoblangan. Mana biz bilgan yaqin sharq mintaqasi bor-ku, arab dunyosi, Turkiya, Eron va hokazo. Ilgari bu hududda pravoslav dini, umuman xristianlik ancha keng tarqalgan, xristian olamini bir qismi sifatida ko'rishgan va shu o'zaro bir sivilizatsion kurashda islom dini g'alaba qozonib, bu hududlarda hozir asosan musulmon aholi yashaydi. Musulmon madaniyati keng tarqalgan, buning sababi Osmonli davlati shakllanadi, Anadolu, ya'ni mana shu biz turgan nimada yarim orolda, Old Osiyo deydi, Anadolu deydi, Turkiya hududi xullas. Shu yerda Osmonli saltanati shakllanadi, sekin-asta Yevropa tomonga kengayib borib, 1453-yilda Mehmet 2 Fotih davrida Konstantinopol shahrini ham egallaydi, ya'ni Istanbulni. Shundan beri u Usmonli saltanatining poytaxti bo'ladi. Undan keyin esa Usmonli saltanati yo'q bo'lgach, Turkiyani markaziy shahri bo'ladi, lekin poytaxti bo'lmaydi. Chunki poytaxt bilasiz, ichkariroq mintaqaga ko'chiriladi, Anadolu'ning ichkarisiga, Anqaraga. Istanbul esa eng yirik madaniy markaz, tarixiy markaz sifatida hali ham ahamiyatga ega. Ya'ni hozir Turkiya deganda hech kim Anqarani birinchi o'rinda tushunmaydi.
birinchi o'rinda Istanbulni tushunadi, chunki rasman poytaxt bo'lmagan bilan har tomonlama ahamiyati katta. Qaysi tomonda mana ko'rib turibmiz. Birinchidan juda katta shahar, 20 million aholi, bu davlat aholisi. Ikkinchidan hozir o'tib ketayotganimiz tarixiy binolar, bir qismi Vizantiya davrida qurilgan, bir qismini Usmonli xalifalar qurdi degan mana o'tib ketdik. Dolma Bahçe sarayi bor, Yıldız sarayi, shunga o'xshagan qator saroylar qurdirishgan. Demak, tarixiy obidalari bor. Shu bilan birgalikda o'ziga xos tabiatga ega. Bugun ham yomg'iri, ham quyoshi har qanday sayyohlarni o'ziga jalb etadi. Men tabiatini ham ko'rib turibsiz, ya'ni havosi salqin, yoqimli havo bo'ladi. Mana shu deylik O'zbekistonda issiq havo kirib kelgan paytda ham bu yoqda yomg'ir yog'ib, salqin bo'lib turadi. U tomoni ham bor. Keyin geografik joylashuvi, Yevropa bilan Osiyoni bog'lashi, undan tashqari tarixiy binolarni aytdik. Mana Yevropa qismida Vizantiya davridan qolgan ko'p tarixiy binolar bor. Masalan, Ayo Sofiya eng mashhuri. Undan tashqari Aya Irini bor, Tsisterna bazilika, tsisternalar ko'p. Chunki qadimda Konstantinopolda suv, ichimlik suvini shunaqa saqlashgan suvosti saroylarida. Shunaqadan bir 4-dan 5ta saqlanib qolgan. Undan tashqari ilk Usmonli sultonlari Mehmeddan boshlab bu yoqda ko'p qurilish qilgan. Topkapi yoki Sultan Ahmed mechiti bor. Bunaqa binolari ko'p. Bundan tashqari faqat tarixi bilan tortmaydi turistlarni Istanbul. Zamonaviy shahar sifatida ham ahamiyati katta, chunki yirik shahar, xilma-xil aholi, madaniy markaz bo'lgani uchun deylik yangi qismlari bor. Kadiköy, Beyoğlu, İstiklal Caddesi ve orada aynan zamonaviy hayot uchun boradi odamlar. Arxitekturasini gapirdik, mana urbanistikasini ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. Mana tarixiy markazda va yangi o'sha yangi qismida ham tuman markazlarida tumanlik bo'linadi. O'shalarda deylik markaziy ko'chalar burchakka yotqizilib, piyodalar uchun qulay qilib qo'yilgan. Ya'ni piyoda odamlar yursa nima bo'ladi? Bu piyoda odamlar piyoda yurishi shahar hayotining rivojlanishi garov deyiladi hozirgi urbanistikada, chunki quruq asfalt bo'lsa hamma o'tib ketadi-da mashinasida. Agar piyoda yo'l bo'lsa odamlar aylanadi, magazinga kiradi, restoranga kiradi, mayda biznes rivojlanadi. Har xil ko'ngil ochar bizneslar rivojlanadi. Istanbul shu jihatdan ham zo'r. Bizga turk choyini ham taqdim qildi. Xohlasangiz ichib ko'rishingiz ham mumkin. Men bu choyni ko'p ichganman. Meni oxirgi yana oxirgi savolimni beraman. Bilaman, siz juda ham ko'p bor kelgansiz. Meniki bu birinchi marotaba kelish. Juda ham go'zal maftunkor ekan. Endi hali boshida suhbatimiz avvalda ta'kidlaganimizdek, biz prestur sabab bu yerga keldik. Air Samarkand kompaniyasi o'zining birinchi samolyotini yo'nalishini yo'lga qo'ydi. Keling, mana shu prestur davomida qanday maqolalar yoki videolavhalar tayyorlamoqchisiz? Mani auditoriyam bilasiz, ilmiy ommabop, madaniy mavzularga qiziqadi. Ko'proq shahar tarixi haqida gapirib bermoqchiman. Ilgari ham gapirganman, ya'ni qanaqadir bir yangi jihatlarini topishga harakat qilaman. Eldar, kattakon rahmat. Savollaringizga batafsil javob berdingiz. Kattakon rahmat. Salomat bo'ling.